4ta 6lik новостей bor, pul achish kerak. Misol uchun 4 6da, ya'ni 4 Qiziqli video, ko'paytiramiz. Layk bosib turinglar. 4 ko'paytiramiz, 24 kvadrat. 6 metrlik taxta ketadi unga. Buni eni 13, bir kvadrati 0,78 kvadrat beradi. 31 taxta ketadi. 31 taxta. Ay, sizga 80 dan beramiz. 2 480 ming so'm. Lagasi 6ni bo'lamiz 0,50 dan bo'lganda 12, 13 dan laga ketadi. Devorchada bir donasi bilan. 13 deb hisoblanadi. 13 ko'paytiradi, endi unga taxtadan sizga hozir 2 3likidan beramiz. Lagasini qalinligidan beramiz keyin sizga. 12 ga 4 lik beramiz. 12 ga 4 zo'r narsa. Uni bahosi 75 ming so'mdan. 975 qo'shamiz, 2 480 delikmi? 3 455 ming so'm bo'ldi. Shu bilan bitadi. Bir hisoblab ko'ramiz, ketdik, qo'yib ko'ramiz. Juma kuni keling, juma kuni. Juma kuni kelsamda? Va diniy подарка sini berib beramiz. Voy, voy. 3 450 000 so'm bilan yana pul oldi. Vani bir 5 minut ketdi, hali taxlab olingcha sizlarga go'zal tushish uchun. Ha, uyda ustalar taxlayincha bir, ha, boring 2 soat ketar. Ha, boring обед dan bir palov pishincha taxlaydi. Ular necha so'm ketadi o'rtacha? Abi 5 yil, 3 yil mixaza yetib bordik qala. Hozir ketib borolmaysizmi? Bellardan taxlaymiz kelsalar. Uydan yer oladi ekan bu. 4 6lik bo'lsa. Peshona sig'adi bu yerga. U nima bo'ladi ekan? Bu yoqda bolalar ham bu yoqda. Sen ishining ikki kat ham tushadi ekan buna. Ha. Yana masalan katingiz mening tuzilgan katlar 2,5 million, 3 million so'm. 2 ga 3ligi. A bu 6 ga 4lik esa 3 million 3,5 3,5 3 million 400 ming so'm bu. Ha, bu yaxshi ergang tortib bersangiz, biz ham bir 300 so'm ergang qiladi bu yoqni. Ya'ni qachonki. Hava. Barakali, size arzon narxni taklif etib turibdi. Zo'r inan menimcha. Yazinglar kommentariyada. Paloncha ul bilan yer oldi bu. Ha, bu 2 qavli tashlaysiz, tars etasiz. 3 4likdan tushundingmi? Ha. Barakali, sizni telefonni ekranda qo'ydik. Har 5 kun kelib savdo etsangizda, undan tashqari скидка si bor. 10 yetsa barab aylantirasiz. Vaqtingiz.